Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari. Bir navbatdagi mashinalarimiz Onix avtomashinasi bo'ldi. Bunga 75 lik 4 поколение full variantidan итальянский оборудование dan qo'yib berdik. Xudo xohlasa, hozir qo'ygan vajdan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, har doimgidek baloni 75 lik tushadi Onix'a, ko'rishingiz mumkin, milliy metall sanoatniki. Поставка lari лист dan bo'lgan, заводской deb aytiladi. Umuman угольник ishlatilmaydi, chopmaydi, угол larni, balonni chopmaydi. Ko'rishingiz mumkin. Ochiq turibdi, umuman balonni угол i dayib, yana rezinka chopdi, balon qo'yildi degan gap so'zlar bo'lmaydi. 75 lik balon yana чётко bo'lib, идеальный bo'lib turadi. Bagaj kengligini qaranglar buni. Kobaltlarnikidan ham keng bo'lib turadi. Полный bir ko'chkar, shaxli ko'chkar bilan birga sig'adi, do'stlar. LD qismiga keladigan bo'lsak, LDda вообще bomba bajarib qo'yildi buni. Umuman идеальный bo'lib chiqdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Стак komplektatsiyasida Стак Gofoz Kunix Plus deb aytiladi bu. Bu turbina mashinalar uchun chiqqan miyalarimizdan biri, kompyuteri umuman чётко bo'lib turadi. Bunda pandasi, har doimgidek panda qo'yish kerak turbina mashinalarga, do'stlar, yoddan chiqarmanglar. Pandasiz qo'ygandan qo'ymagan ma'qul. Ko'plari pandasiz qo'yib законный deb beradi, bu yaxshi emas. Injektorlardan keladigan bo'lsak, AC W03 спортивный скоростной injektor bo'ladi. Ya'ni durustanda bir e'tibor beringlar, чётко идеальный bo'lib turadi yana. Yana. Shlonkalarni o'tishlaridan bir baho berasizlar. Reduktorimiz har doimgidek chempion reduktorlardan AT12 256 kuch odam yetirib beradi. Любой случай bosasan, jonidan chiqarib yuriydi. Заправочный yana конкретный da turgan, ko'rishingiz mumkin. Durishini qarang, buni yana plankalar bilan chiqarilib, plankalar ham qalin plankadan мощный bo'lib turibdi yana. Yana darpamay turishini qarang, четкий, идеальный. Simlar ham umuman аккуратный bo'lib o'tgan, yana sim qaysi mashinaniki, qaysi gazniki bilib bo'lmaydi. В общем, bu yerda sifat birinchi o'rinda turadi, do'stlar. Yana Onix mashin. Endi kulchatirdan keladigan bo'lsak, knopkasi har doimgidek o'sha yerda turadi, yani. Чётко bo'lib turadi. Ha, o'zini место si bor buni, do'stlar. Yana. Hop, gaza o'tdi. Mashin shot справка 77 kilometr. Hozir duzib haydab keldik. Конкретный chiqdi. Yurishlardan вообще gap yo'q, do'stlar. Shot справка oqshom chiqqan mashina salondan. Bizlar manzilga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Kelaversa bemalol, yana mashinalarimiz ko'p yana. Рассрочка desam, kredit desam hammasidan bor. Bemalol kelaverasizlar. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol aloqa chiqaraverasizlar. Garantiyalatib, sifatlatib, чётко lik qo'yib beramiz. Like bosib, подписка bosish esdan chiqmasin, do'stlar.